Assalamu alaykum qarindoshlar, shu vaqtingiz xayrli bo'lsin. Ma'tichiq video chiqaraman qoldim o'zimning shaxsiy ishlarimga aldirishib qoldim. Mushu hafta Telegramda men bakchiq shaxsiydan yozganlar bo'ldi. Ashlar men talab qilgan paychaklarning orasida eng jiq so'ralgan bir qancha paychakni analiz qilib bermoqchiman. Analiz qilishdan burun eskartib qo'yib, bu paychaklar bizning tavsiya qilgan paychaklarimiz faqat sizlarni talab qilganlikni uchun analiz qilyapmiz. Beni analizini anlap bo'lgandan keyin agar mush paychak yatırım qilmoqchi bo'lsangiz o'zingiz bir fundamental analiz, ya'ni şirketning bilanch yo'llari, qarz kirim ashlarga hamsiga bir qarab yetib bir o'zingiz deb risk elish ko'zingiz yetgandan keyin undan yatırım qiling. Faqat grafikni analiz qarab yatırım qilib bo'lmaydi. Hech qanday bir ishda grafikda faqat yo'linish ko'ramiz. Mablag' sarg'anchada yana fundamental analizini yaxshi bir qilib yetib undan mablag' sarg'ansak ba'zi grafik ishni bilan bir ish qilib bo'lmaydi. Ikkisini tang 50-lik etmishimiz kerak. Gapni uzatmay paychakni analizini boshlaylik. Birinchisi Egen bizning qarindoshlarımızın arasida eng jiq o'ziga jalb qilarlik kuchi yuqori bir paychakdan bo'lsa, jiq qarindoshimiz shu Egen bek qiziqdi, chunki bizda qanday bir ish bor insanlar harakatchan paychaklarga jiq o'sib jiq tushib turgan paychaklarni o'ynashga amroq ekan-ku bizning qarindoshlarimiz. Demakki bu risk elish nimalar o'xshamaydi, lekin men qo'yib masalan men bek bunday chiqib harakatchan bir tavan bir taban olgan paychaklarni men o'zim bek yoqtirib ketmayman. Lekin Egen'nin hozir ahvoldan qarasanlar, Egen o'tgan yili ekimdan boshlab hozirgacha bo'lgan bir ana trendni bir chizgandim. Mushu hozir bu dirench bölgesi olib ketibdi. Bu Egen'ni maqtim grafikni masa tasroq sizim, chunki necha vaqt qilsam tushunamay qolsam, oddiyroq sizayotgan faqat shiktal ana trend siziblar, maqagan direnchdan sizmagan ilishib ketib tushunamay qolsiz deb. Endi balki darslar qatnashib qotgan bo'lsanglar, bularni xil tushunib qolgan, shuncha murakkabroq sizdan tushunamagan bo'lsanglar, har yakshanba kuni Discordda jala dars qatnashamiz, o'sha darsda qatnashsanglar, shuni tushunib o'zinglarni keyin ilib setib qolgan vaqtida nereden setishni o'rganib olasizlar. Hozir Egen shu 18-sandan boshlab bir kichik düşüş trendidan bir narsa qilgan, ishlar yeshil siziqimizning orasida qaranglar. Mush siziqni hozir buzibdi, tunigan buzganlik dedim men narqaqda videoim deyman, bir nimni buzsa, qaysi tarafga qarab buzsa, shuni shuya qarab bir cho'ng tushish bo'ldi deb qaranglar, ostiga qarab buzitgan tuqmani bir 9%, 10% yaqin bir tushish bo'ldi. Ustiga qarab buzitgan to'q hozir qarasanglar, yenglatqa yeri 5%, ya'ni bu 5%dan bu chunki men trend qisqa muddatli trend bo'lgani uchun bu trendga nisbatan 5% bir tushish chiqish hech cho'ng gap emas. Agar bir yillik menda bir yillik trend bo'lgan bo'lsa, uning qiymati ham yuqori bo'ladi. Buni buzib keyin ishonimiz nima bo'lsa, qarindoshlar, birisiga men qizil siziqni biz o'tgan yil ekimdan boshlab kelgan, yana birisiga men to'xung ranglik dirench bölgemiz. Bir qarasanglar 1 2 3 4 5 6 qata red yeb ketib bo'libdi. Yana bir qata red yemdi, yemamdi, uni qolganga ahvol ko'rsatamiz. Shuni diqqat qilinglar, shu u bölgemiz qaysi bölge ekan desanglar, hozir 1811 lira, 10 lira deylar biz tavarax deb. 10 lira bölgesi ekan, mishyadan red yemay qolib qolsa, mushu bölgenin red degan gap ham tushib ketdi degan gap. Setish yeb ketib qolmay qolib qolsa, agar mushu ustida bir kunlik yoki 4 soatlik mum qolib qolsa, bundan keyingi nishoni 1848. Bu yerda abay deb o'tgandek yana ratiyma, yana davomli olumlu shirkat qarasanglar ham kuchlanib, hajmlari ham cho'ng'ib, menga berib qolib qolsa, bu yana bir qator 19 daraga chiqishda yo'q degili bo'lmaydi. Lekin bu 19 daraga chiqishi mencha o'g'anda mening o'zimning shaxsiy fikrim qaraganda cho'qim tiklanib ketmaydi bu. Mencha avval masizlik chiqishi mumkin, seyroq siziqni buz degan taqdirdami, mush seyroq to'xon siziq deydi. Seyroq siziqning oralig'ida ikkisi bir ketmişler bir ötüsüne riyetleyip aslında destekleyip yakında fake outlardan bir takip yana qaytib chiqib yine maşkısına aralıqda yana bir mezgil oynayıp andan bir buluş mümkün. Çünkü ben bu payçaklarınki anda bek nemo tik ösep ketişten ensiraylagan bir huyum var menki. Bu sağlam emas deb o'ylayman, çünkü her qanday bir o'sib atgan narsa cho'qim bir tushib, ilm firsti anda yemirga ben videolarım sözlep o'tdim, darsda sözladim, retest deb tüz şey beriş gerek. Şu an ben normalde bir payçak bekle tik şekilde öğretip kalsa o payçaktan haqqanç payda var desek mi? Sel yirak durma. Çünkü dep ötkendek poyizga vaqti chiqib olsak chiqib oldik. Agar poyiz to'xtaydi, ketib bo'lgan poyizga chiqsak, yiqilib tushirga chiqib qo'ydi. Şu an mesela o'zim garantiyachiroq ish qilmay guruhdan deb turibdim sizlarga men. Nima qiladi, yana bir gapni eskartib qo'y, qarindoshlar, shu ilm setim qilgan vaqtida cho'qim destek bölgelerida e'lon. Destek deganlar shu grafik siziqni aslında olsa, mumdan asılığı bu destek oldu. Hani direnç dediğimiz üstü gelmekte grafik mumlarımız, mum deyimiz, mum buzulmayan bölgeler
direnç bölgesi oldu. Mesela hazır Ege'ni ben miyeden ev almayayım. Miyeden almasıqa razı ki ben miyege çıkıp boğan çağda hatta 1835'lerge çıkıp 1813'lerge qaytı düşken vaqtda mishani destek vaqtı elishga razı ki ben bunda o'ttirliqdan bir narsa almayayım. Çünkü hazır bununki yo'linishi hech qanday yeri belli emas. Belki Misha'dan qaytib tushib ketib, Miyadan qaytib destek elishi mumkin yoki Mishaga chiqib Miyada rad yeyishi mumkin. Çünkü bu 50'delikte ben qolgan o'zingizning ishi ham risk men cho'qim risk elishga kuzamaydi mayli men ziyon tatib kelsam desangiz mayli endi ma'oshi bir garantichiroq odam bo'lib qolsangiz destek bölgelerden elishingiz yoki shunday o'sib ketgan chog'da destekka aylangan vaqtda elishingizni tavsiya qilaman. Lekin egenni hozir umumiy ahvolini qarasak bu Dushant tarafni buzibdi. Endi mishalardan bak cho'ng ratga balinalar deymiz. Endi biz cho'ng yatırımcılar bir set etib, bahasini tushirib qolib qolmasam, egen ham bir qatam 18-19 ga chiqishi yo'q degili bo'lmaydi. Arasa'ya qarsaqmı? Arasa intansızaydı. Arasa yaqindan buyon shu o'ziniki 70'lik qiymatini buzmaylam jiq setishib ketgan vaqtlarim bor ekan. O'rtalama hisoblasak Arasa'ning 70 bölgesidan 78 ga hatta 83 ga. Yani şu 72 kirgan şu Arasa'ning 4 soatlik grafikda mishani buzgandan boshlab, ya'ni diqqat holatiga o'tishimiz kerak ekan bu paytda. Ege'ni hozircha mushuk deb turaylik, abay degandek mani men xohlasanlar guruh ayrim sizib avatib qo'yma, bir şey rasmni kesib oqlam. O'zinglarni qayta sizib, yakshanba kun darsi qatnashinglarga tushunmagan bo'lsanglar degan narsalarni shu darsga qayta tushuntirib qo'yamiz. Ikkinchi paytchimiz kelaydi. İkinci payçak film izleyip. Ben kıyandashlar normalde Özembek'lik Türkiye borsa biz İstanbul'da oynayacağım payçakken çıkamaz çünkü ben köpünce çetelinin piyasasını bakarak oynayayım. Şu an bazı film şirket koşan şirketlerini bazı Özembek takip qilib olamayman. Çünkü fundamental analizini qildiğimda bir şey qaranlar on tarafga alsın. Nurg'ulg'an payçaklarım var. Şu bazı mesela şu fundamental analizni qilib beraman qolgan bo'lsam kechirgaysizlar. O'zinglar shu grafikni sirт fundamentalni o'zinglar qilishga tirishinglar qarindoshlar. Yoki Jasurmi qilib beryotdi fundamental analizni guruhda. Jasurdan so'rasanglar bo'ldi. Endi mafiyimiz deganimiz paychikimiz o'tgan yil 1-oydan boshlab bir yuksalgan trend ekan. Bu bak yaxshi ahvol. Endi bu yaxshi ahvol nima desanglar, bir yillik yuksalgan trendni bu ustiga qarab buzibdi. Ustiga qarab buzganki men bunun eng az deganda mening taxminim 230 lirani saqlayman, lekin bu 230 liraga qaytlab o'tay. Çoxum bir tik örülmeydi bu. Çoxumdan bir uddulam 230 çıkmaydı. Belki müşün oxşaş bir qayt test yap. Çünkü 200 bir düştüye qaralanmaydı. 200 düşkən çoxum bu yatırımcılar payçaydan pulunu çıxırıb aldı. 200 düşkən toxmaydı destek siz qaranlar. Direnç deməyədə. Ne çıxata astı vaxtda tigib direnç bolğan. Nemişqi direnç destekdən mühimliğini məyədən bilirlər. Məyədən qayta tigib yanğan bu üstüge çıxıb bolğandan mı hətta astığa qayt tigib aslında aynı vaqtda direnç olgan ya destek alıp yani destek alıp qayta örlepti 200 düşkəndən keyin yine düşüp yeni şu bölgeden destek alıp qayta örlepti. Hem de eğer 200 bir alayda ahval düşüp ketip nima qilib qolsa bu yerda hozir yana bir direnç bölgemiz qaysi ekan desanglar üstüdeki direnç bölgelerimizin birisi miyada bir kichiklan bir 3 qatorliq bir dirençden birisi ekan kichiklan 198 lira 198 liranı buzib qolsa ikinci dirençimiz 270 lira ekan bu yerda, çünkü 3 qator temas ekandim bu 204 lira ekan. Müştaq mening planim bo'yicha olsa, mening taxminan bo'yicha 226 ga bu paychak aldırmay chiqib kelishi mumkin. Sabrchan bo'ling, bu ishga ziyon chiqdi deb panikov setib panikov aldag'ashliqman. Alam to'xtab qolib qolsangiz bu 220 chiqadi ekan deyvali. Alaylardan qalaymagan alman mesela men bo'lsam olmayman. Hech bo'lmaganda mush paychakni fundamental analiz qilib mening grafikim kerak bo'lgan ekan, hech bo'lmasa ma bölgəni qayta test qilgan vaqtida erishishim mumkin. Meyli ösep gelse ben körüp oturuşu razı gelir. Kulağımda bop kalsa, kulu bağlar için söz atımın da mani. Kulağımda bomba kap kalsa bir ösep miyakep boğan payçekini ben anmayayım. Çünkü bu piyasada fırsat hakikaten bekçe şu atkan payçekler var. Şu atkan payçekten destek bölgeler kaygan payçekler var. Şu an ilişki razı. Bu digeldik bu payçek pek yaxşı payçek emez. Digeldik emez. Ösep kitip kaldı ya hazır ya destek bölgesi yakın emez. Direnç bölgeleri yakın. Direnç bölge yakın ya da malanması. Tabi benimki birinci şu payçek hepsi birinci kanuniyetim. Direnç bölgesi, direnç yakın malını almayayım. Yani şu mal ösep kitipmiş direnç destek aylandırsın. Destek aylandırgan çağda erişim mümkün. Belki mesela misal alaydı arkadaşlar. Muş payçak miyade vaxtlarda Müşahede vaqtda sizlar mağın malını bir sanlar bak ösülükən, 20% ösep kitken elan dep qalsam, herkes almaydım. Müşahede düşüşke razı ki, ben
miyaga olaman yoki mushani buzib olsin yana bir qator tushgan vaqtida miyadan olaman deydim. Chunki men ashta bir garantiyachi qo'yim bor. Pulni tutib ketib olgandan pulni boshqa yerdan boshqa paychaklardan deyardim. Illoki bu bir paychakni ilish shart bo'lmagan uchun garantiya ish qilib pulni agar o'sa bir paychakni tutib olmaslik uchun boshqani değerlendirish uchun shunga direnç bölgeslik paychaklarni olmayman. Mesela miyadan olmadim-ku men hozir miyadan azon vaqtida olmadim. Agar mush paychak haqiqatan paychak sağlamasa miyadan bir chiqib miyaga tushgan vaqtida qimmatroq bo'lsa miya destek aylangandan keyin mishaga ahvol qarab bir tegib ozroq ustiga chiqqan vaqtida bu haqiqiy destek aynab deb alay deb qimmat olsamni ishimni garantiya qilib oldim. U chog'da men sizdan garchi foydani ozroq olgan bo'lsam men garantiya oldim foydani, ya'ni men nima deymiz endi siz risk bilan aldingiz. Çünkü kishi batdi, chunki mishaga tegib shu vaqtda mishaga tegib yana qaytib kishi batdi. Siz o'sha riskni ko'zga oldingiz. Endi bu o'zingizniki ixtiyoriy riskni ko'zga ola olmaysiz. Nima o'xsha agar garantiyachiroq bo'lib qolsangiz, shu meniki ishlatgan usulim bilan nima qilsangiz bo'ladi. Filmzip hozir umumiy ahvoldan qaragancha faqat shu destek bölgemizni ostiga bir buzuytib 4 soat yoki bir kunlik mum kapatmasam, yani 170 liraning ostiga bir kun taqilishi yoki 4 soatlik taqilish qilib qolmasam paychakda hozircha bir negativ nima yo'q. Buniki RSIga qarasak, RSI'ninki xatarlik bölgeleri qancha ekan desamlar qarindoshlar. Buni chunki RSI'dan destek direnç ishlaydi-ku, biz RSI'ga ham ishlatamiz destek direnchni. Mush yerda masalan jiqrat deyapti. Qaranglar. Yaqinqi vaqtlar siz ayli 1 2 3 4 anasız bu 4ni üstüdeki bölgeden 1 2 3 4 qatar yaqin mallar azroq nima qilibdi balkim shu arliqdan diqqat qilsanglar bo'ldi ekan. RSI 77 da 6.06 dan 93 chiqardi. Ya'ni 77 da oshgandan keyin RSIga paychakning yo'linishi sal diqqat qilsan. Endi bu deganim 77 eshib ketsa cho'qim chiqdi deganlik emas. Shu vaqtdan boshlab diqqat qiling. Agar pastga qarab yo'linish yoki negativ uyumsiz deb oldingi videoda so'zladimmi yoki dars so'zladim esimda qolmabdi. Ma'lum şu RSI to'g'ri to'xtaldim hemen darsda. Agar negativ uyumsizlik bu ko'rib qolsangiz shu vaqtda paychakni qo'lingizdan chiqarsangiz bo'ldi. Lekin hozir bu paychakdan deb pek olumsiz bir narsa ko'rmadim men. Shunga qo'lingizda bala yensa sayr qilib yiqinglar deb tavsiya qilman. Agar mush sizlikni buzitib qolib qolsa u chog'da endi tanlash o'zingizdan mayli, men riskimni saqlayman, rizqimni qayta saqlayman o'z uchun desangiz bundan ustiga mayli. Ba'zida ham ziyonga saytib chiqib ozroq ziyon qiladi masalan. Men ziyon dedim kuch bir saz yangi saytib boshqa paychakka o'tib foydam uchun chiqara olmadi deb unda o'ylaydiganlar bo'lsa-mu, mishadan misha ahvolni chiqib qizil sizliqni, qizil bölgemizni takip qilib. Yeni bir paychakimiz Konya qarindoshlar, Konya Chimento. Bu paychakning grafiki men sal qo'rqitdi qarindoshlar, men bundan burun bu paychakni azitib baxmagan. Qaranglar bu paychakdan hamda qattiq bir tarixdan bu yanqi bahsidan bu shu o'tgan yil 6-yildan boshlab bir o'sish, masalan 5-6-yil boshlab şiddetli qattiq o'sdi bu paychak. Endi bu paychak qancha o'sgan sari shuningki mashinalar bir tuzitish kelish kerak-ku, böyle normal paychak qonuni bo'yicha. Shuni Konya eslatayotgan qarindoshlar qisqa muddatli, hargiz uzun muddatli Konya olmanglar. Bu paychakni qachon qanday bo'lishi grafiklar qarasangiz hech qaysi belli emas ekan. Sal diqqatli bo'linglar bu paychakda. Kunlardan birda bu paychak shiddatli tushib qolsa hech endi hayran qalsanglar bo'ldi. Bu deganim bu paychak bu shirkat yaxshi emas degan balki shirkatning projesi haqiqatan yaxshi, lekin uzluksiz bunda bek kuch bilan o'rlabdi bu shirkat. Bunda bek shiddat bilan o'rlagan shirkatlarning paychaklari men normalda o'zimsa yiroq tutaman. Ba'zilar ham deydi tez o'sgan, tez tushgan paychakni yoqtirgan o'zinglarning tanlashi, lekin men o'xshash garantiyachi bo'lsangiz, bunda bek shiddat bilan o'rlab ketgan paychakdan sal yoqtiring. Hamda trend tezliklari qarasak bir yükselen trendni xeyli burundan buzibdi, bular o'tgan yildan buzib bo'ldi. Yani buzib, shu yükselen trendni dirençni destek aylantirib, yeni bir ustiga mangan dirençni birini paydo qilib, o'zi mush sizlikning ichida sayralarni menga o'tib ekan. Eng oxirida bu dirençimizni buzib, qayta destek aylantirib qarang. Har qator buzgandan keyin bu bir destek aylandi. Destek aylangandan keyin men 1 2 3 4 qator destek yapıptı bu yerdan. Hozirgi bahsi 1612 lira ekan. Hozir naq direnç bölgesi ekan. 1614 lira direnç bölgesi var ekan. Endi bu deganimiz nima deganligimiz, agar mishadan rad yeb ketib qolmasam, Muhammadlar ketib qoldi. Agar mishadan rad yeb ketib qolmasam, rad yeb ketib qolsa asli qarab tushdi, ya'ni 1514 lira tushib qolishi mumkin. Mening taxminim. Agar uning buz yetib qolib qolsa, keyingisi 1824 lira, 1830 lira tushib qolishi mumkin. Bu kötü senaryo, ya'ni negativ tarafi. Pozitiv tarafi nima desalar, meni buz yetib qolib qolsa, keyin nishon shu
Miyadiyani uşaq dirençler varken uşaq dirençlerini sözleşten ornu yok. Keyinki nişani, çoğun nişani 1900'lerde etrafında. Ama birisi pozitif, birisi negatif taxmin ma'u. Normal bu grafikda muşçuq qandaşlar. Meyada biz grafik qarab turib analiz qilib taxmin qilamiz. Anda yen bir tarafda şirketniki fundamental yani bilanço, qarzallar qarab, ikkisini birlashtirib turib, anda o'zimizning amaliy ahvol qarab turib bir shirkatga ashdan qartab paysanız. Herkes yig'iningizga birisi o'y men 20% payda oldim. Sizim sedanglar desa, elaq paychakdan nimaligini naridan nariga ahvol uqmaylam seliverman. Chunki pulni siz bu o'zingizning puli ziyodasi hech kim tortishib bermaydi. Setib olgancha destek direnç bölgesi qarang. Mesela hozir men Konya setib olamsam, hergiz yoqdayman yoki bu hech bo'lmasa mishani buzib, meni bir qimmatroq situatsiya meni bir destek olgan setidinglar yoki buniki miya chukitishi va miya chukitib qolgan setib olamsam, yana ahvol qarayman. Mishadan destek ustiga qarta harakat qilsa olaman, agar yana ustiga qarta qilmay ostga qartamayib qolsa, saqlayman miyalarni. Çünkü iki kötü senaryo, yaxşı senaryodan pozitif kötü senaryo ikisi anlaşımız gerek. Video tugaşdan burun yani bir qancha bugun ishlam qilib turay, bir qancha ta'kid etay qarindoshlar sizlarga. Mening maqsadim bu videodan ishlashga sizlarga tavsiya qilish emas, ya'ni sizlarning nadan ilib, nadan setishinglar. Yani birisininki gapini, birisininki tavsiyasini anglamay turib o'zinglarmish paychakdan ag'anlar bo'lsa, grafik qarab nadan setib olishni, nadan elishni o'rgatish uchun mening maqsadim. Şuna her qatta men destek direnç deganni sizlar amallanmış torbatni trending view degan, yani investing işlesanlar bu, trending view işlesanlar bu. Muşan içip durup özanlar siz nait asan bu kompüterda, telefonda muqagılı bo'ldi, lekin sen japatat podcast ekran kichik bo'lgan ekan. Kompüter olsa buni ham normal bir kompüter ishlaydigan odam uchun pek test deb o'ylamayman. Buni xuddi ayni vaqtda Windows'ni 97 da rasm sizib o'ynaydigan bir app batı aşinalam o'xshaydi bu. Mishani bir appleşib qilganlar bu siziqlarni sizish pek test emas. Andan men ama sizib guruh qavatib qo'yganlarimni o'zinglar qayta bir do'rab sizib ashnanga takip qilib turib, sizgan bo'lganlardan yoki o'zinglar bir destek sizib tepib chiqarish. Mening ko'rmagan destekimni sizlar ko'rib qo'yishingiz mumkin. Şuna bir appleşib qilganlar bu grafik degan islardan keyin paychakdagi bir qurolinglar, appsetigan bo'lganlarni belirlaydigan qurolinglar. Şuna endi agar bu to'g'riliqda detaylı bir tushuncha ega olishni xohlasanlar, har yakshanba kuni Discordda naq maydondan so'zlarimiz o'tgan, bir 10 ga yaqin qarinishimizga so'zliq. Martda yakshanba kuni yana o'rlashtirman inshaalloh. Vaqtingiz bo'lsa Discordni shazaqqa nima tushirib, kirib darsimizni anglasangiz bo'ldi. Bugungi videomiz şey olsun, qarindoshlar, ma'lum yana boshqa video chiqara olishim, misal testlar qilib turdi, hozirroq ishlarimchiq. Lekin inshaalloh yakshanba kunlik darsimizni ko'rishaylik. Boshqa analiz qilishimni xohlaydigan nimalar olib qolsa, paychaklarni yakshanba kunga olib qo'yinglar. Darsda 1 soat so'zlatimiz, 1 soat so'zlab bo'lgandan keyin vaqti va ish yo'q qarindoshlar, o'z qilib qilib Discordda o'zaro mulohaza qilib, tamash qilib, analiz qilib qo'yamiz. Misal xayrli kash qarindoshlar, qolganga kelasi videoda ko'rishaylik. Like qilib, qismi besib, abone bo'lishni unutib qolmanglar. Allohga omonat.